Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 1-mart sanasi, bahorning ilk kunlari, quyoshlar chiqib, havolar yaxshi. Sizlarga bugun Namangan viloyati Kosonsoy tumani Tergachi mol bozorini video syomka qildik. Qo'y bozor narxlarini ham syomka qildik, faqat u ertaga bo'ladi, chunki bugungi mol bozorida o'zi 25 minutdan o'tib ketdi-da, adashmasam 25 minutdan o'tadi. Hozir montajlar ketyapti. Mol bozorida so'ragan novoslardan ko'proq million, 2 million, 1 million, 8 million, 10 million hammasini oldik. Xudo xolsa boqaman deganlarga, xunojin yemlaganlarga xunojinchalarni ham narxi bor, ko'rib bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Kanalimizga podpisatsiya, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin aytgancha birinchi o'rinda, agar yangi mehmon bo'lsangiz, videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosish esingizdan chiqmasin, yoqmasa ham like bosish esingizdan chiqmasin. Va albatta kommentariyada o'z fikringizni qoldirsangiz, biz to'g'ri javob qaytara olmaymiz, lekin ko'z yugurtirib o'qib chiqamiz kommentariyada. Sizlar muxlislar nima so'rayapti, qayerda nima kamchilik bo'lyapti, hammasini aytib turamiz. O'qib turamiz deganim. Xullas, shunaqa gaplar. Mayli do'stlar, videoni tomosha qiling, bir maza qiling, like bosib, kommentariy yozishib esingizdan chiqmasin. Endi do'stlar, mana sekin videoni sharhlaydigan bo'lsak, birinchi bo'lib mana unda ikkita zotdor sifat mollarimizdan chiqqan ekan, deyarli bir xil ekan. Nargis bundan da kattaroq. Bunisi birinchisi, mana bolachasi novvos ekan, u kichkinasi yonida turgan. Novvos 10 litr oshiq suti bor deyishyapti. Mana shu ikkala zotdor molimizni hozir 21 million so'm pul berishyapti. Mana ikkinchisini bolasi kattaroq ekan, xunojin ekan. Lekin buni enasi baquvvatroq, kattaroq ekan. Bunisini lekin suti ozroq ekan, bolasi ham katta bo'lib qolibdi. Shu ikkalasini 21 millionga jupini, ya'ni ikkita ena bola, to'rttani sotishmayapti. Umuman olganda 25 millionga sotmagan edim deb turishibdi egalari. Qachondir yo bo'lmasam uydami savdo bo'lgan ekan. 25 million bugungi bozor 21 million so'm pul beryapti jupiga, ikkalasiga. Ikkita yana bolaga, bittasi xunojin, bittasi novvos bolasi. Endi mana bitta katta buqamiz chiqqan ekan, shuni ko'rsatay dedik. Bundan tashqari hali buqalarimizdan, kattalaridan juda ko'p syomka qilganmiz, kichkinasidan ham. Buni hozir mana 3 yillik novvos deb turishibdi. Yaxshi tarafi o'zi katta ekan, odamni suzmas ekan, qo'rqinchli yo'q turishidan. Rottasini shunday yugurib suzsa ham o'zi ham qonini teshib qo'ysa kerak shoqi bilan. Trigvazmini tortishmayapti, 20 million kam bor deb turishibdi, 15 million so'mga sotishmayapti. Jicha kam 15 bo'lyapti ekan. Aqbog'ida 15 desa bo'laveradi, 15 millionga sotilmayapti ekan. Naq xaridor bor ekan, shu 15 millionga 100 ming o'tib beringmi deb savdo qilishyapti. Novvosimiz juda katta ekan, bahaybat. Qancha go'sht qiladi bilmadim endi. Qancha 1800 dollar deb hisoblasa bo'ladi-da bu novvosimizni hozir. Qancha yem yegan bo'lsa kerak, shved paroda, toza shved paroda novvos. Katta bo'lib ketar ekan shved paroda novvoslar ham mana. Buni o'sha ataylab urug'iga boqilgan ekanda, faqat o'zi shvedlar bilan yurgan, shved zotidan toza bo'lgan, zotini aralashtirmasdan boqishgan ekan. Gap yo'q ama, rahmat, shunchalik katta qilib, chiroyli qilib, mana bozorga olib chiqib, tomosha ham qildirib qo'yishibdi. Uydan sotib olmasdan-da. Endi yana bolalarga o'tadigan bo'lsak, sog'dalarimiz. Mana maqtab turishibdi. Bolachasi novvos ekan, bolasi zo'r ekan, lekin yoshligidan bilinib turibdi. 25 kunlik deyishyapti. Enasi ham semiz ekan. 6 litr suti bor deb turishibdi. Sutga ozroq ekan bu sigirimiz, lekin molimiz yosh ekan, semiz ekan, baquvvat ekan enasi ham. Ancha eti yaxshi semiz ekan, bolasi ham 25 kunlik, juda zo'r holatda turibdi, ya'ni bir pasta katta bo'lib semiribdi-da. Ba'zilari semiz bo'ladi, katta bo'lmaydi. Bu katta ham bo'lib qopti. Molimiz semiz, o'rta bo'yli. Ikkinchisiga tug'ishi ekan, 6 litr suti bor, 8,5 million so'mga sotishmayapti. 8 million 500 gacha xaridorlari chiqyapti, sotilmayapti. Bolachasi zo'r ekan mana. Mana yana bitta o'sha semiz mollarimizdan, sal shved paroda sifat ekan, bolachasi novvos ekan mana. Yangi tug'ilgan, 3-4 kunlik bo'libdi. Buni ham enasi semiz ekan. Naringa o'xshab, buni ham suti ozroq ekan. Lekin buni gavdasi undan ko'ra sal kattaroq. Semizligi bir xil, tana tuzilishi, gavdasi kattaroq.
89 ga 8 million 900 ga shu ini bolani bolasini olvosdi, sotishmayapti ekan. Hozir bozorda uyda 89 ga sotishmagan ekan, hozir bozorda arzonroq qilishyapti ekan. 82 83 so'rashyapti ekan. Bozor narxnavosi sal qaytgan, shuni hozir ko'rib, sezib bilishingiz mumkin. Bugungi narxnavodani ini bolani 89 ga umuman olganda narxi chiqqan sotilmagan ekan. Ana navbatdagi bolimiz, rangi oq demasangiz, suti yaxshi ekan. U sutlari ham oqib ketyapti. Ko'ring, ajoyib, nima deydi, rangi oq sifatu, lekin suti ko'p ekanda, yaxshi tarafi, birinchi tug'ishi deyapti. Bolachasi novos ekan, birinchi tug'ishiga suti ham ancha bor, keyingi tug'ishlariga ham suti ko'p bo'ladi degani bu molni. Bo'y baslari baland, katta mol chiqibdi. Hozir buni 11 million ozgina kam bor deb turishibdi. 9 milliondan o'tyapti savdosi. 9 million 200, o'shunaqa 9 milliondan ozgina 9 million 100, 9 million 200 qilishyapti ekan. Sotishmayapti ekan. Mana navbatdagi molimiz, buni ham bolachasi Novos. Suti anchagina yaxshi ekan, 8-9 litr suti bor deb turishibdi. Bolachasi Novos ekan, mol bo'zi. Bo'y basti bo'yi, ya'ni pakanayu. Eniga endi mana uzunligi ham yaxshi ekan, semiz. Suti ham ancha bor, eti ham semiz. 9 million kam bor deb turishibdi ekan. Hozir 7 million savdo qilishyapti. Endi bu molimiz umuman olganda 7 milliondan balandroqqa chiqadi. Hozir 7 million endi hali xaridor naqd bo'lib savdo bo'lmapti. 9 million kam bor, 7 million pul berishyapti. Endi boshlang'ich savdoda. Keyin surishtirishga harakat qildim, ba'zi narxini bila olmadim. Bu 8 dan o'tmaydi-yu, lekin 8 ga borsa kerak deb o'ylayman men chamalashim bo'yicha, lekin bugun bozorlar ham arzon. Chunki 7 million so'm savdosi mana buni ena bolada bo'lib turibdi. Bolasi Novos mana ancha katta to'ppagan, lekin enasini holati mana ko'ring, ozg'inda. Suti unaqa ko'p emas, 5-6 litr suti bor deb turishibdi. 5 litr sut bersa ham, chunki bolasi mana 2 oylikmi bo'lib qopti, katta bo'lib qopti-da, 3 oylikmi bo'lib. Shu paytgacha beradigan sutini berib, sutlar ozayib, mol ozg'in mana. 5-6 litr suti bor, 7 million so'mga sotishmayapti ekan shu ena bolani. Mana navbatdagi molimiz, 9-10 litr suti bor, bolachasi Xunojin. Bolasi o'zining rangidan ekan, bir xil ekan deyarli. 9,5 million so'mga sotishmayapti ekan shu molimizda. 9-10 litr buni yelni orqa tarafda emas, old tarafda ekan ko'proq mana. Mol uzun, tana tuzilishi uzun, semiz. Bo'yi ham pakan emas, o'rta bo'yli sigirlardan. Kichkina sigir emas, 9 million 500 ga sotishmayapti ekan, xaridor chiqyapti ekan, 9 million 500 gacha narx chiqibdi. Molimizda shu 9 litr, 10 litr suti bor deyishyapti endi. 7-8 litr desangiz ham bo'laveradi-da. Mana sigirimizni ham hozir mana aylantirib ko'rsatishyapti. Yaqinda tuqqan ekan, 3-4 kun bo'libdi tuqqaniga, yangi tuqqan sigirimiz. Suti uncha ko'p emas ekan. O'sha 6 litr, 5 litr sut desangiz bo'laveradi. Chunki mol o'zi gavdasi katta, mana qorni ham to'yib chiqibdi, bolasi novos ekan. 9 million so'mga sotishmayapti ekan. Enasi baquvvat bo'lgan uchun-da. Lekin 9 million ham kichkina pul emas-da, 1000 dollar oshiq. Ena bolaga, bolasi novos, enasini qorni rosa to'yg'izib katta qilib olib chiqishibdi. Molni olib chiqishdi, bilishibdi-da bozorga. Xullas, qornini to'ydirib, chiroyli qilib, bolachasi novos ekanimda. Mana navbatdagisi ham ena bola, faqat bolasi kattaroqidan. Novoschani qarang. Novoscha yosh ekan. Bundan tashqari enasi bo'g'oz ekan. Novoschamiz ancha yetilib, o'zi tetik novosam bo'lib qoldi. Mana enasi 4 oylik bo'g'oz ekan. Hozirda ham sut beradi deyapti, 3-4 litr suti bor. Ena bolani hozir savdo qilishyapti, 12 million 800 ga jupini. Enasi 4 oylik bo'g'oz, mana bolasi ham ancha katta, enasining ham bo'yi katta ekan. Bolasi ham yetilib qoldi novos bo'lib. Jupini 12 million 800 ga sotishmayapti. Navbatdagi molimizni bolachasi Xunojin ekan, mana enasi mana ena bola qop qora ekan, bolachasi charchab yotibapti. 8 million so'mga sotishmayapti ekan shu ena bola sigirimizni. Sigir o'rtacha bo'y basti, katta emas, kichkina ham emas. O'rta bo'yli, eti ham yaxshi, o'rtacha. Suti o'sha 7-8 litr sut beradi deyapti.
10 litrga ham yeb tursa, yem yeb tursa 10 litrgacha sut beraveradi. Zo'r deb 8 million so'mga sotishmayapti yana bolani. 8 millionga xaridor naqd turibdi edi. Ishonmasangiz, o kishidan borib so'rab ko'ring deyshyapti. Ha, bo'ldi aka, ishondim dedim. Endi mana buqon ovozlarga o'tadigan bo'lsak, akamizdan chiroyli novoslarni yemlab chiqishibdi mana edi, mana qarang. Novos to'g'ri tanlangan, to'g'ri yemlanganda zoti ham mana juda yaxshi ekan. Tepalari ham tekis turibdi. O'zi yem yeb semirgan sari novozda tepa qismlari ham tekislashib boraveradi. Ancha kuchli baqvat ekan, 12 million 500 ga sotmayapmiz deyshyapti. Chunki novoz haqiqatan go'shi bor, vesi bor. To'sh qismlarida ham ancha go'shi borda. Keyin ahamiyat bersalaring, novozni shunday to'rga bo'lganda asosan shu oldi qo'l tarafi bor-ku, sonidan ko'ra qo'l tarafi og'ir chiqadi deyshadi, yana bilmadim, qassoblar shunaqa deydi. Va yonidagi mo sarg'imizni 7,5 million so'm savdo qilishyapti. Bu suzar ekan, shohroq ekan. Bu ancha nima deydi, pachoq bo'y basti baland bo'lgani bilan vest tomonidan vesti ancha yengil, ozg'irroq. 7 million 500 pul berishyapti, 7 million 500 sotishmayapti. Nargini sal bo'ylari baland, ancha uzun. 12 million 500 degan qarang. 7 million 500 bu sho'xaganda suzar ekan ammo bir tomonda. Mana bu tarafda ham katta semizlardan bor ekan novoslarimiz. Sarig'i, mana qoqqora olasi juda zo'r semirgan ekan sonlari osilib. Hozir uchalasini ham savdosini surishtirib bildik. Mana shu birinchisidagi shoxtarog'ini 82 ga 8 million 200 ga so'rashyapti. 8 million 200 ga savdo qilib so'rashyapti, sotishmayapti. Mana olasini 95, ya'ni 9 million 500 ga sotishibdi ekan. Bu sarg'ini 12 million 500 ga sotishmayapti ekan. Bularda farqi bir-biridan sekin-sekin katta-katta bo'lib ketgan. Sarig'i ham ancha kuchli baqvat novos ekan. Ya'ni chiroyli semirgan ekanda. Qarang, tepatlari ham to'lishgan, hamma bo'yinlari ham baqvat yo'g'on. Chunki bo'yin go'sh deydi-yu, bo'yin go'shlari zo'r boshlaga semiz novoslardan chiqadi. Keyin go'shti ham chiroyli beradi semizi. Yog'i kamroq bo'lsa, yana ham yaxshi go'shli chiqsa. 82 ham 8 million 200 ligi, 9 million 500 ligi, 12 million 500 ligi. 9 million 500 ga uni olasi sotilgan. U 82 dan sal farqi bor ekan, lekin farqi ham anchadan de semiz tarafida. Mana qarang, sonlari osilib sarig'i ham juda yaxshi semirgan ekanda, yemdi, yegan ekan. Go'sht chiroyli chiqadi, so'yganda ham taliq lo'g'it go'shtlari bor, o'shnaqalari chiroyli katta chiqadi. Qassoblar ham mazza qilib sotadi uni. Suyagi ozgina, go'sht ko'pgina bo'ladi. Lekin olani juda yaxshi narxga sotib olishibdi deyman. Ertak kunda savdo qilib uje sotib o'ylab qo'yishibdi. Qolganlari sotilmayapti ekan. Mana edi, mana hali simmentalga o'xshash, rangi ro'y o'xshash novosdan bor ekan. Juda semiz emas ekan, lekin katta ekan. Bo'ylari, turishi o'zi katta, kallalari ham ancha katta ekan novosimizda. 10 million 200 ming so'mga sotishmayapti ekan. Bu novosimizda to'g'risi bir chiroyli qilib yemlash kerak, agar ichki a'zolari yaxshi bo'lsa, ya'ni jigar pigarlariga qurt tushmagan, zo'r bo'lsa, semirtirsa, yaxshi semirsa kerak deb o'ylayman. Yana bilmadim, novos ancha ozg'in, lekin bo'yi baland. Mana ancha hali ramas chiqib ketganda suyaklari ko'rinib, ramas holati chiqib qolibdi novoschani. Bu yerda mana ikkita chiroyli novoslarimiz chiqibdi. Ikkalasi ham bir-biriga o'xshash, yaqin ekan, lekin boshqa-boshqa odamniki. Narxi ham bir xil ekan deyarli. Chunki mana usiniki mana 83 bo'lsa, narigisiniki 83,5, ya'ni 8 million 350, 8 million 300. Buni oldi tarafi kuchli, orqa tarafi sal pastroq, son tarafi qarang, narigi novosimiz. Mana uniki sonlari ham yaxshi ekanda orqa tarafi ham. Novosni mana tashqi ko'rinishiga e'tibor bersangiz, mana o'zi kuchliroq ekan. 50 ming qimmat emas, bu yana ozgina qimmatroq ham yuradi. Chunki ancha baqvatda novos, semizligini ko'ring. Bu birinchisi, o'sha 83 ligi. Mana ikkinchisi 83,5 ligi, 8 million 350 ligi. O'sha narxlarga sotishmayapti hozir. Astaydil turib savdo qilishyapti, lekin undan balantiga pul bermayapti boshqa birov. Men qiziqib ko'rsam, boshqasidan qimmatroq narx chiqmayapti hali. 8 million 300 lik atrofidagi novoslar mana.
Semizlik ham yaxshi ekan. Yem yegan ancha-muncha kunjara bilan boqqan bo'lsa, go'shti ham ancha taroz bosadi bular. Nargin sal yetilmagan, mana o'sa yetilib qopti. Endalik qassobga juda zo'r qassob bo'lib qopti. No, navbatdagi novosimiz yosh ekan. Hozir 6 million 100 pul berishyatroda, keyin aka men yana aylanib keldim-da deb, yo'g'unga bo'lmaydi, hali ancha bor, 61 ga bermayman deyshyatroda. Borana 62 ga berasizmi deb 50-50 dan 6 million 200 gacha qilishdi. 6 million 600 ga 66 ga sotmaganman deyshyapti. 66 ga sotishmagan ekan shuni ovozchilarni. Endi mana navbatdagi novosimizni ko'radigan bo'lsak, 7 million so'm bozor pul beryapti ekan. Endi egalarining aytishicha, bugun bozor xafa. 83 ga ham chiqqan deyshyapti. 8 million 300 ga ham chiqqan ekan, bo'lishi mumkindir balki. Chunki novos uzun kuchli ekanda. Tepalari tekis, 7 million so'm savdo qilishdi bozor. Eng ko'pi bilan 7 million pul beribdi. Undan ortiqiga birov so'ramapti. Novoscha uzun ekan. Qarang, o'zi yoshu. Tana qismi ancha uzun ekan. Eti ham yaxshi, semizligi ham, yem yeb turganligi bilinib turibdi bir qarashda. 7 million so'mga xullas bugungi bozorda sotishmayapti ekan. Bugun arzonroq bozor. Sal kichkinaroqga qiziqaylik desangiz, mana 5 million 353 ga sotilmayotgan variantlaridan. Novoschani qarang, novoscha ham shoxlari chiqqan. Sal sho'xlik qilyapti, lekin ja sho'xmas ekan. Bundan oldingisi suzar ekan edi odamni. Suzib olay dedi, yaxshi ham turba bor edi, turbani ag'di edi. Xullas 5 million 300 ga 53 ga mashina ovozchamizni sotishmayapti ekan. Orqalari ham masalan buzuqroq, ya'ni orqa suyaklari keng. 50 novoz bo'ladi-yu. Kuchim emas. Unaqa emas ekan. Novozcha chiroyli ekan. Puli ham lekin chiroyli bo'libdi-da, 5 million 353 juda yaxshi narx, qarang. Navbatdagi novozchamiz hozirga yaqinroq, lekin uni sal kichikroq varianti. 46 ga 4 million 600 ga sotishmayapti ekan. Savdo qilib turishibdi, 4 million 600 ga bermayapman deyshyapti. Eng balanti 4 million 600 ga chiqibdi-da. O nargi tarafda turgan olasini 48 ga 4 million 800 ga so'rashyapti ekan. O'zim 5 million tepada olganman deb o'sha olani aytishyapti. Mana 46 lik varianti ham qarang, orqalari semiz chiroyli ekan. 53 ligi o naryoqda turibdi. U 46 ligidan sal katta. Mana 48 ligi olasi. 4 million 800 lik variant mana. 50 ya'ni 5 million ustida kelgan pul bo'shatishga olasiz. Kim 5 ta ustiga ozgina qo'shib bersa, beraman deb turishibdi olani. Mana uni 4 million 600 kichkinaligi bildim turibdi. Ola sal katta ekan ancha-muncha. Bo'ylari ham tekis. Bu ham o'sha ko'chat deydi, ko'chatni ovozlardan ekan. Ya'ni boqsangiz yaxshi foyda daromad qiladiganini. Mana unisini mana 52 ga 5 million 200 ga sotmayapti ekanlar. Xaridori bor ekan. Mana yonidan yetalab ketayotgandi, 47 ga 4 million 700 ga hozir baraka qilib savdo qilib olishdi o'sha novoschamizni. Mana undan sal farqi bor ekan. Buni 52 ga 5 million 200 ga sotishmayapti. Bu ham mana sal sifati bor, zo'r ekanda, chiroyli ekan. Turishini ham ko'ryapsizmi, ataylab bellarini bukib, boshlarini ko'tarib novoschani iloji boricha chiroyli ko'rinishda ko'rsatib turishibdi, chunki sal sifatli bo'lsa qimmatroq ketadi. Mana navbatdagisini mana 44.5 4 million 450 ga sotishmayapti ekan. Bu ham yosh ko'chatlardan ekan. Chiroyli sifati bor novoscha ekan. Rosa pachoqlari ham bor, lekin u pachoqlarining to'g'risi uncha ham syomka qilgim kelmadi. Mana ham 4 million 450 lik varianti ham juda yaxshi variantlardan bittasi ekan. Boqaman deganlarga juda zo'r novoscha bo'lar ekan. Orqalari, chunki orqa suyaklari buzuqroq. Go'shti, ya'ni vest ko'p qiladigan novoschalardan bittasi ekanda bu ham. 4 million 450 ga sotishmayapti. Mana navbatdagisini ko'rsataman deganda, bu yerda egalari hazillashib, mana novoschaga ham sirg'a solsa qimmatroq sotilib ketsa deb masalan hazil-huzul qilishdi. 55, 58 gacha chiqibdi ekan. Ya'ni 5.5 million, 5 million 800 gacha chiqibdi savdosi. Novoschamiz o'zimizda jaydar mollar deb olasiz, mental bir unaqa zotli mollardikidan emas. Lekin chatishgan bo'lishi mumkin, qarang. Holati juda yaxshi holatda, semiz. Yungilari ham o'sib ketmagan, ya'ni eti yaxshi semiz bo'lsa, bahorga chiqib, sraz novoslar ham mollar ham tulaydi-da. Eski
junini to'kib, yaltirib, chiroyli bo'lib qoladi bahorda. Ayniqsa yozgi kunida cho'miltirib qo'ysangiz, juda bozorbon bo'lib, ya'ni o'ziga xaridor tortib turadi. Navbatdagi novoschamiz mana o'zi kichkina bo'lgan bilan shved paroda chiroyli ekan. Ranglari mana to'tta tuyoq, oq, tumshuqoq. 33 ga o'zi kichkina bo'lgan bilan 3 million 300 ga sotilmayapti ekan. Buni har qalay sifati borda qarang novoschani turishini. Kichkina lekin sifati bor. Katta shved paroda mollarni bolasi deb turishibdi. Ozgina qulog'ini qashladi, yo'talib ham qo'ydi mana. Lekin asli o'ja aybmas. Uni 1-2 ukol bilan yo bo'lmasam tabletka bilan davolaversa bo'laveradi. Xullas shu novoschamiz 3 million 300 ga sotishmayapti ekan. Ozgina bilan bitadimisan, senga ozgina emas, shu pulga ham bitirib yuboraman deb hazillashyapti. Mana yana kichikroq novoschamizdan bittasi, buni jupi bilan 7 qilishganida nargasini 33 ga sotdim deyshyapti. Jupi bilan 7 million ga sotishmagan ekan, qarang. Nargisini 33 ga sotib yubordim. Bu hozir 3 million 400 shunaqalarga so'rab turishibdi ekan. O'sha 33 dan mana 3.5 gacha boryapti deyshyapti. Endi buni qarasangiz, bozor sal tashlab qo'ygani hisobiga bo'lishi mumkin. 3.5 milliondan o'tadi novos, lekin nargisini ko'rmadik, jupini 7 ga qildi deyishgan baribir. Chunki sababi mana novoschamizni ham turishi sal bejo, lekin sog'lom garantiya deb turishibdi. 3 million 131 ga chiqibdi. Mana yunglar albet shilinib qolganmi? Shunaqa, lekin rosa xarob emas holati, juda yaxshi holatda ham deb bo'lmaydi. O'rtacha. Balki sog'lomdirlar, balki yuvoshdir. Nima bo'lganda ham shu novoschamizni 31 ga 3 million 100 ming so'mga sotishmayapti. Eng balanti 31 ga 3 million 100 ga chiqibdi. Agar buni sal kichikrog'idan kerak desangiz, sal kichikrog'idan mana sal boshqacharoq 3 million so'mga sotmayapman deb turishibdi. Ya'ni eng balanti 3 milliongacha chiqibdi savdosi. Shuni mana 3 millionga ham sotib olishsa kerak hozir kechki bozor. 3 millionga olaman deganlarga 3 millionligi ham bor ekan novoschalarda mana. Holati ham yaxshi, rangi ham qora, chiroyli. Sog'lom, yeb ichishiga bir hafta garantiya deb turishibdi. Shuni olib ketib boqmaysizmi, uyga borib tashlab qo'ying, foyda qilasiz deyshyapti. Ko'proq mana nima deydi, xunojik sigirlarga ham qiziqish ko'p bo'lyapti endi. Xunojik sigirlarni mana yemlab chiqilgan variant. Bular bo'g'oz emas. Bo'y basti o'rtacha yaxshi, 5 million 100 ga sotishmayapti mana usini. Nargisini 5 million ga. Jupini 10 million 100 qilishibdi, chunki go'sh variantiga ko'pchilik shunday xunoji sigirlardan ham boqadiganlar ko'p. Mana xaridorlar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, ko'rib olib, shunday chamalab olishingiz mumkin-da xunojini yemlaydiganlar. Chunki go'sh yo'nalishiga xunojin sigirlarni yemlash ham yaxshi foyda daromad keltiradi. Chunki bularga ja kunjara berib boqish shart emas deyishadi. Kepak yemlar bilan ham et olib semirib ketaverar ekan. Endi xullas, qanday qilib boqishsa ham nima bo'lsa ham barakasini bersin deymiz. Halol yegizib boqishsa bo'ldi-da. To'g'rimi? Mana navbatdagilari, bular ham semiz ekan, kichkinasi mana qarang. Bularni bo'yi ancha kichkina, lekin semiz ekan, semirtirib qo'yishibdi buzoqchalar. Xunojin sigir buzoqchalar. Jupini savdo qilishibdi, 7 million 700 ming so'm pul berishibdi. 7 milliondan o'tyapti ekan. Lekin holati, bo'ylari past bo'lgani bilan semiz chiroylida, bo'yi ancha past. Gavdasi ham past, shunday bo'lsa-da semiz bo'lgani uchun chiroyli pulga boryapti ekan mana jupini. 7 million 100 qilishyapti ekan mashinalarni. Kichkinasini semirtirib qo'ysangiz ham yaxshi pulga boraverar ekan. Mana ikkita sigirni yonimizdan, ya'ni hali tug'maganlarni yetalab o'tib qolishdi. Bu bo'g'oz emas, o'zi semizi. 54 ga mana bag'idagi semizini bo'yi pastrog'ini 5 million 400 ga olishibdi. Olib chiqib ketishyapti. 5 million 400 ga shunday semizini olsa bo'laverar ekan. Endi bular qassoblar olganda. Semizlar ham yaxshi pulga boraveradi, sigirlarni ham. 42 ga 4 million 200 ga mashinani sotishmayapti ekan. Bo'g'oz bo'g'ozmasligi gumon ekan. Endi bo'g'oz bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin deyishyapti. Ya'ni bo'g'ozmas deb hisoblasa bo'laveradi 4 million 200.
42 ga. Bunisi bo'lsa sheriga bor ekan, u 4 oylik bo'g'oz deyshyapti, uni 48 ga, 4 million 800 ga boryapti ekan. Uning gavdasi bo'ylari sal balantroq ekan, mana undan sal kattaroq ekan xullas. Tana tuzilishi ham 4 million 800 ga mana bo'g'oz 4 oyligini sotishmayapti. Mana o'si balki bo'lishi mumkin bo'g'oz deyshyapti. Shuni aqlimas bag'limasini 42 ga 4 million 200 ga sotishmayapti ekan. Endi do'stlar, mana shuning bilan bugungi videomiz tugadi. Tamom, yaxshi kunlarda kelasi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.